Базар оозундагы реалдуу базар сатып чыгарабыз. Канча болду, ака? 6,5 миң. 6 декабрь 2023 жыл, Жаңы Ноокат мал базарындагы ушу реалдуу бааларды тартып чыгарабыз. Достор, лайк, комментарий жазып коюңуздар, достор менен бөлүшүп. 100 000 болуптур. 100 000, 100 000 дейт. Канча болду? 154. Торпок, эркек экен. 154 000 дейт. 154 000 дейт. Канча болду, ака? 10, 10. 10 000. 10 000 болуп тур, 10 000. Сатылмады, аке. Сатылмады bu oy taksın. Сатылбады дейт буну. Канча болду, ака? Ha? Канча дейт? Угулбай калды. Канчадан болду? Ha? 9000ден. 9000ден, ha? Qo'chqor. Кочкор болду. Канча болду, ака? Канча болду? Ha? Ha, сурадыңызбы? Шеф, канча болду? 25? 25 000 болуптур. Канча болду, ака? Кайсы балдар? Канча болду? Ha? Канча? 41, 41. 41 000. Канча болду? 18. 18. Канча болду? Сатылбай калды. 55 000. Торпок ургаачы Баласы экен? эркек балам. Эркек экен. Баласы кичине эми турганда эми башка гап эле. 55 000. Үйгө барып барайын бакар. Канча болду? Канча болду, ака? Ака. 45 000ден болуптур. Үчөөбү. Канча болду, аба? 114. 114. Канча болду? 40 000. 40 000. Канча болду, ака, буга? Сатылады. Сатылбады. Базар оозуна баа болуп кетти го. Yo'q, o 55 ga ham yaxshi o'zi. Mol yaxshi molda. Канча болду, ака? 108. 108. Канча болду, ака? 55 000. Азыр мына ушуну сурайбыз. 52 000ди бир саат кармады колуңу. Тууган, мен жанында бир саат турдум. Мени карасаң, ушу малдын 55,5 Шеф, канча болду? 87. 87? 87 000. Канча болуп кетти? 54. Mayli, baraka. 54 000. Qancha bo'ldi, aka? Qancha bo'ldi, aka, Sağnuy? Qancha? 64. Qancha bo'ldi, aka, atay? Байлап коеюн. Qancha bo'ldi? Sotilyapti deydi.